Oldu Abbas tayyor mu? Tayyor tayyor. Tayyor ha. Alisher aka? Siz tayyorsiz ha? İshonaman aka sizga. Mehmon san'atkor tayyor. Ha, demak boshladik. Motor. Assalomu alaykum aziz do'stlar, barcha-barchaga kuzatib turganingiz Zo'r TV telekanali. Ha. Bilmayman, hoz bilamizda. Hop, tos qo'yaraman. Aka, assalomu alaykum. Yo, gapiraveri. Yo, eshitmay qolibdi ovoz. Abbas Abbas, devam et. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kuzatib turganingiz Zo'r TV telekanali Boydot intervyu dasturi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qattiqroq gapiring. Assalomu alaykum hammaga. Aziz do'stlar, bugungi mehmonimiz Nasafi. Xolos mu? Yo'q, qolganini tanishtirasiz-ku, ssenariy yozing. Ha, men tanimayman u buni. Nasa, aleyga sizmi studiyani tepgan? Uncha xursand, studiyani tepib qo'yib. Nima kulyapti? Yo'q, futbolist emas aka bu. Nasa, avto o'ynaydimi? Nasa futbol istemeyen? Futbol istemeyen mi? Kim tepken? Neftçi ne futbol istemeyen? Sizki de sadece yaşlı başlayırken. Ne masa? Ne bak oğlum, hadi neftçi ulaş. Futbol iste ha? Futbol izmiş sos şimdi. Kim? Bayet mi? Ha, kürasçı mı? Ha, bunu. Ha, kürasçı. Doğru mu? Başka ha, bugün ge mehmanımız Uzbek cenk sanatı doğru mu? Uzbek. Hop, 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 hop. Bana o gapirgansiz. Bugungi mehmon o'zbekcha san'ati to'g'rimi? Bugungi mehmonimiz o'zbek. Endi hali qayerdadir ko'rganman-chi. Aka tanishtirib oling hozir. Yo'q, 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 to'xta endi. Asl mayri tanishdi. Qayerdadir ko'rganman. Nima ish qilardingiz? Aka, ssenariyni yozdingiz, men tanishtirib oling, keyin bilib olasiz. Ha, bo'pti. Aziz do'stlar, bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni estradamizning yorqin yulduzlaridan biri, hozirgi kunda o'zining deyarli muxlislariga ega bo'lib kelayotgan san'atkorimiz Nasafi janoblari. Rahmat. Assalomu alaykum. San'atkormi? Ha, aytdim, qani ko'rgan, YouTube'da ko'rgan ekanman. Bu yerda. Ha, o'sha. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ko'rsatuvimizga avvalambor xush kelibsiz. Rahmat. Hech ko'rsatuvimizni ko'rganmisiz o'zi? To'g'risini aytsam ko'rmaganman, lekin anaqasini ko'rdim. Nimada teaserini deyiladimi, nimasini anaqa qisqasini ko'rdim. Ko'rmaysiz, hali efir ketgan yo'q u. Ha, siz birinchi marta ketyapsiz hozir. Birinchi soniyu bu. Mana shunga. Xo'p, demak, xursandsiz ko'rsatuvga kelganingizdan. Xursand bo'lib ketasiz ham. Xudolasi. Shunaqa bo'lsa. Ha, shunaqa. O'zbek estradasida tarixda qolishi mungkin bo'lgan san'atkorlardan birisiz sizda hozirgi kunda. Yoshni qo'yib ketganmi? Yozuvchi-yu tarix. Ha, unaqa belgi ham bormi? Yo, yo, qo'shiq yozadi. Ha, rosa xursandda, bu yerda nimaga tinmay kulyapti? Bratask eshitgan. O'zimi rostdan Nasafi edimi? Ha, o'zi. Hozir sal imijini o'zgartirganda oldingi anaqa variantini ko'rsangiz taniysiz menimcha. Necha xil varianti bor bu yerda? Ikki xil. Bu yangisi mi, eskisi mi? Ya bu yangi. Yangi mi şu? Sarık ve kora variantları var. Nasafi. Takhalis. İsim familya da bitti kılıp doğru. Ha. Takhalis de. Ha, bu takhalis mi? Takhalis ha. Özgürtiz mi? Akmalif Azizuddin. Azizuddin. Nasıl çıra oluyatiz bu oraya? Nasıl çıra oluyor ha? Ne alas futbol kemendasını atını koyu alıp. Ha, yani futbolçularımız Jahon chempionatiga chiqalmaganda endi siz o'zingizga o'sha nomni qo'yib chiqmoqchi bo'lgansiz, to'g'rimi? Yaxshi qilibsiz, lekin zo'r. Nima sababdan Nasafi qo'shiq aytgansiz? Nima sababdan qo'shiq aytgansiz? Aytgim kelgan, aytganman. Hamma o'g'liga ishini qilaverar ekan, unda? Bo'ldimi aka, savol bersam? Ha, yo'q, bemalol. Abbos, menga qara, yaxshi savollardan bergin, mana Alisher akani qara. Yaxshi, yaxshi. Bo'ladigan savollarni ber, san'atkor bo'lsa. Gapim bo'lyapti-ku, men savol yozib beryapman. Ber o'sha. Nasafi janoblari, nima sababdan o'zingizni
imidjingizni o'zgarting, o'zgartirdingiz. Bolaligimdan shunaqa odatim bor, men bir xillikka ko'nik olmayman. O'zgartirib turasan pastdan. Ha, har xil bo'lib turishga harakat qilaman. Demak, bu oxirgisi ham emas. Ha. Kelajakda yana qanaqa endi o'zgarishlar qilasiz? Aytdi. Endi vaqt ko'rsatadi-da, hozir bilmayman qanaqa bo'lsin. Sirami? Yomon. Kalbasa bo'lsa kerak. Qiziq qolmaydi-da. Yo, bilib qolaman. Men bu yerda meni tanidimmi hozir? Keyingi obrazini men taxmin qildim. Ha. Sochni uzun qilib chiqsa kerak-da. Bilmadim. Endi bu boshqacha obraz bo'ladi-da o'shanda. O'zingiz imijingizni o'zgartirdingiz degani, hozirgi kunda endi sal odam bashara bo'ldi. To'g'ri, lekin hozirgi zamonda qanday imijdasiz yoki nima sababdan o'zgardi deb savol bergan? Yo'q, ana odam bashara. O'z sherikiga ber savolni, bersin. Yo'q, ana odam bashara bo'ldi, o'shani. Yo, shuni to'g'ri aytadimi? Televizorga variant. Avval qanaqa bashara edi? Yo, unda sal yiroqroq edi odamlikdan. O, qani. Sal, yo'q, masa. Eski rasmlaringiz bormi hozir yoningizda yoki? Yo'q. Hayvonot bog'ida tushgan rasmingiz. Yo'q, hayvonot bog'iga kirganmisiz? Ha. Bormi shu paytdagi rasmda? E, hali reklamani ham siqgansan. Meni yorim aktrisa deb. Reklamada u to'g'rim? Qashildi u. Reklama, tinmaydi deyapti meni yorim aktrisa deb. Bu yerda kiyganda qo'sha. Yo'q, ashilda u. Bitta ana qarab ko'r. 10 marta aytibdi meni yorim aktrisa deb bitta kupletni o'zi. U reklamada endi u. Qaysi san'atkorni maqtamoqchi bo'lgansiz shunda? Yorini maqtagan bo'lsa kerak. Shu yori san'atkorda demak, to'g'rimi? Aktrisa san'atkormi? Ha. Ha, shunaqa. Yo'q, unaqa ma'noda emas. Yolg'on gapiradi, ayyorlik qiladi degan ma'noda aktrisa deydi. Ha, unaqa, unda bu ham aktyor ekan. Yomon ko'p yolg'on gapiradi. Ha, ashulachilar odam, aktyor, aktrisalar odam emas, shunaqa? Men nima so'rayapman? Ha, bilaman. Ochiqchasiga aytaveraman, biz boshlovchimiz. Nimaga? Nima dedingiz? Ashulachilar odam, aktyor, aktrisalar odam emas, ular aktrislar shunaqa. O, sizmi bu? Yo'q, unaqa emas. Sora, sora. Ha. Chaq sariq deganda? Ha. Tagi sariqmi? Yo'q, o'zi qora sariqni bo'yadingizmi? Sariqni bo'yadigan. Ha. Qizil ham yarashsa kerak sizga hozir. Qora kraska topolmagan bo'lsa kerak-da. Qizil ham cho'tki turar ekan, mana qilyapman. Qizil? Ha, soch. Ana uzun sochligini ham ko'ring-da, shunaqasi ham bor. Bunaqasi ham bor. Ha, maktab katta holi bor bunday. O, mana chataq ketibsizmi mana? Mana chataq ketib qopsiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, mana Voydot intervyu dasturini bugungi mehmoni Nasafiy janoblari. Assalomu alaykum. Mana muxlisim meni ko'rgani kelibdilar. Bo'ldi, bo'ldi, yetadi, yetadi. Yo, mana Nasafiy tiriga kirib olgan. Kichkinagina balachaga. Bachka, tamam. Bo'ldi, boshlang. Davom etib kuzatishdi. Tayyormi? Motor. Tashirki, meni qo'llab qo'ying. Nimaga? İstoriya qildim, odamlar chiqib ketishdi boshlaydi-da o'sha. Ha, bu yo'l bilan siz ko'rib. Yo, bu yo'lni ko'rib. Menimcha naborot bo'lsa kerak. Sizam jad taniqli emassiz o'zi. Yo'q, to'rtta odam bor, hech ham chiqib ketib qoladi-da hozir. Bu nima tinmay kulyapti? Zo'r ketdi, zo'r ketdi. Kulish faiz beradi. Ha, faiz. Siz yaxshi olib boryapsiz. Men Abbos Asad turuzyapman. Ha, men. Savol beryapti. Mana mana bitta shashilmasdan bitta. Ha, ber. San'atga qanday kirib kelgansiz? Nima qilgansiz? San'atga qanday kirib kelgansiz? Nima qilgansiz? San'atga shunda kirib kelganman, qanaqa kirib kelganman? Ha, shu oshundan beri mana shu kasbim uchun kelib yuribsizmi? Yo'q. Ha. Bilmadim. Zo'r bo'lyapti. Zo'r bo'lyapti. Tushuntirib ber, san'atga qanday kirib kelgansiz? Sizni kim tushuntirib ber, tushuntirib bering, san'atga qanday kirib kelgansiz? Sizga kim homiylik qilyapti? Boshida homiyim bo'lmagan. Siz chiqib turasiz, siz o'tirib olingda, siz yaxshi boshlovchilik qilyapsiz. Ha, shunaqa qilaylik. Yaxshiroq boshlovchi aytmoqchilar-da. Ana. Operatorlar soqovdi. Yo, sochingni, sochingni tushib yo'q. Qulab qo'ygansan, kech kelgansan. Ko'tar sochingni. Nima ko'tarib? Ha? Alisher ekan, qara chiroyli turishini. Zo'r o'tir. Aka, sen kulib bering. Yomon kulaman endi. So, davom etamiz. Yaxshi savollar. Ya, prosta mayna ochilik qolyapsizlar. Anaqa mayna ochilik, yaxshi ketyapti. Bo'ldi, mana normali zo'r savol beraman. Ber. Hozirgi kunda sizni kim ko'taryapti? Hozirgi kunda kim ko'taryapti? Qanaqa ma'noda? Homiylik qilyapti deb beradi. Kim ko'taryapti? Kim ko'taradi? Kim homiylik? Stol ko'taradi, yer ko'taradi, narvon ko'taradi, zina ko'taradi. Ya, hamma narsa ko'tarishi mumkin. Sizga kim homiylik qilyapti? Sizga kim homiylik qilyapti deb ber. To'g'ri ber. Sizga kim homiylik qilyapti? To'g'ri beryapman. Asadarim buzorlayapti. To'g'riyam-da, bo'lmasa o'zingiz boshlovchilik qiling. Ey, bo'ldi. Kim homiylik qilyapti? Ayt bering, shu bolaga qilasa qiziqib qoldi. Siz bering, ancha shu savol. Kim homiylik qilyapti sizga?
Marat akam Xayrullayevich. Mana shu bekor qilyapti ekan. Bu to'g'risi. Qaysi boshlovchi kerak ekan bu yerda? Aka siz o'tiring keling siz. Latifa chekansiz siz. Marat aka. Aytmasiz, sarkor chaqirilaydi. Kerak emas edi odam. Ko'rib sanab qo'ydi. Birota. Bu nasafi emas, nasafi soch sari mo'ylovi bor, yalang'och ustiga bitta u yaxta tashlab olgan bog'laydi. Endi siz uyda mayda shorti deysiz, mayda shorti degan boshlovchilikka. Bu uyda emas, u kirib. Elboy bitta odam olib kelgan nasafiycha biz ham ahmoqmiz. Biz nasafi tanimiz muxlis. Men misol uchun zo'r ashlar aytgan, baygira, sochlaringni sarq degan. Nasafiyni olib keling beraman. Nasafiy emas u. Kim bo'lmasin? Ne kadar mı otiz değil mi sizi? Abdaz dizi mi ne maddeyiz? Nasafi. Çacık orayı yuh, Nasafi de saat sarı kadar, ben körü gelmem. Yani yürüp de geldi, boya boçuk et geldi, tova verdi, ne geldi? Haa, körsat doyu çömülüp de geldi, doğru. Aşerefe, Asap burada, öz tova göreyim. Çömülmeseyiz, çacık sarı kayıp git ama. Yani yoğun ayet, köp, turp olsun sarı kayıp git hadi. Siz mi, gülü yasmayın karab. Siz kim kez? Atırız, udara gene. Yok, patin kezeye çoğumadı. Öyle çoğumadı değil mi? Öyle çoğumadı. Buna neydi geli yaptı? Yapırken sağlık. Sizden aşağı geli. Şömeyin, yapın. Bir hakkı bittiğin soru vermez biliyorsun. Cevap mı vermeye yaptı kemiye? Cevap verirsin. Sıkıbatka çakırken mi? Yaplaşıp oturken mi? Oldu bana, kek. Ahırge çıkarken koşuqiz. O mercimengi yok de. Burası rahmet edipsin. Soru verişi koymayın. Yok, o rahmet edipti. Tüm mü? Ne kadar gene rahmet ediniz? İşte aşıdan yaşlar. Bana sizce itibar kılıp içseyiz. Ben aşırı, sadece kereleyeceğin özüm gibi olamam değil mi? Bagire ne bitti aşırına o gelme? Eş değil ya. Hı? Aşırı mı? Eş değil ya aşırı. Sizden eş değil. Benden mi? Canım rahmet eken mi? Aşırını bulamam olas. Ya bir canlı eş değil. Son yer bir yani. Canlı eş değil. Özden eş değil. Oldu. Hı? Gitti ara bir orayla. Ya rahmet diken canlı. Tınlat mı? Canım senge rahmet. Oldu, canım oldu, senge. Oldu. Maşı joyniz. Ha, ben de benim edeyim. Fakat şu hala söz o baştan hor gece. Maşı joyniz. İşte hem köçükken canım senge rahmet. Valla koyarıyım. Etkisiyeden etmeyeyim ben de. Hükümetle kaldıyız. Canım senge rahmet. Yo yo, avaz buna avaz farkı var. Yani. Bir adı kendi şire var avazlı. Canım senge rahmet. Salon neyi var yattı avaz. Bu da özüge ber, yaşa aytadı. Avaz yine karı. Canım senge rahmet degan joyini aytib berdi. O'zi qo'shib olyapti o'ziga. So'ragan narsani aytib berdi. Nima o'ziga qo'shib olyapti? Alisher akaga ber. Alisher aka yaxshi. O'zi aytib ber, aka. Alisher aka. Yo, ustasiga bering. Yo, ustasiga. Yo, yo, men aytsam o'zi. Olma qo'l qo'yib. Yuragingdan dosh bermaydi. Canım senge rahmetdi. Asi joyini 2-3 marta eshitdik. Yo, jim turib turing. Kimdir taniydi ekan shu yerda turib mana shu qara kulyapti. Canım senge rahmet. Bo'ldi, mana shu 2 marta eshitdik. Canım senge rahmet. Canım senge rahmet. Canım senge rahmet. Canım senge rahmet, canım senge rahmet, canım senge rahmet. Aka nima menga rahmet aytyapti? Sen canım assan, bu canım senge kızı geldi ya. Demek ki, canım benim olmasa mına kılalım. Canım senge rahmet. Hayacanlanı yaptın, kan tutacaksın. Hayacanlasın ben canım okulama. Sen de oyunu yapsan da. Avcıya gene tohtat. Oğlu avcının bitti, canım senge rahmet, bitti avcıdan işte. Canım senge rahmet, canım senge rahmet. Seni uçratkenim, özüm benim külbak. Gülüm senge rahmet, gülüm senge rahmet. Uşak küllerine, esnaş han rahat. Ağzı var mı canis? Ya. Uşak küllerde, esnaş han rahat diye yapsın. Ne kileyle ağzı kursan bu bedi yaptı. Ha. Rahmat siz aytyapsiz ki, canım aktrisa aldamchi yolg'onchilik qilsa aktrisa deydiyapsiz, to'g'rimi? Sizga yolg'onchilik qilsa, xursan, canım senga rahmat demaysiz-ku. Bir dardga tushib, yig'lamsirab aytib bering shuni. Aslında haqiqiy holat bo'ldi. Kulib yetmadim hozir ham. Bo'ldi, yig'lab aytib bering. Yig'lab aytaverdim, undan ortiq yig'lamayman. Ha, mana shu yig'lashmadi. Bo'lmasa kulib aytib bering. Siz bu yoqqa to'piq gap kirib qo'yapsiz hozircha. To'g'rimi? Yo'q, kulib aytib bering. O'zingiz tuzukroq savolingiz yo'q ekan. Gelmiş. Ya bitti. Yok doğrusu da sanatkar diyeyim asabını buzuyorsam o kadar. Sınariyinden kop getirdim. Ben sınariyin kop getirdim. Ben bilmiyordum o okulu yapsın. Neyin gelmiş bu? Alişer'e siz kim edin?
Menga shartmi su? Yo, zo'r ketyapti, qaraver. Bu sen ssenariyga qarab ketgan. Voz berganman u kecha. Jonim, senga rahmat qo'shig'im yig'lab aytib bering. Bitta zo'r maslahat bordi. Endi ovozingiz yomon emas. Masalan, ovoz mana ikkinchi marta eshitdim-da, rahmat qo'shig'ingiz eshitdim. Masalan, Akbar mazzami sizlarga? Syomka ketyapti, nima aytdi? Nima aynan ochilmaydi, masalan, Akbar? Qamayman boshlovchilar, rejissor qaramang, sizlarmi aytdi? Xonaga odam kirib gapiraveradimi? Ya, savol bermaganiga gapiratdi bu. Gaplashib o'tirishdi uchalasi, choy ichib deganda gapiryapti. Nima kelding? Aki, o'zingki. Chiroyli bir baland ovozda ko'r Svet, ko'rur. Baqir chaqirmasdan ko'r faqat. Ha. Jonim. Baland ovozda yaxshilab suhbat qilsang, ular gaplashmaydi, gaplashib o'tiribdi deb o'ylayapti. Men ham shunday deb o'ylayapman. Chiroyli emassan u? Motor bosilganmi? Repetitsiya emasmi o'zi? Qanaqa repetitsiya? Syomka ketyapti. Xo'p, keyingi oli, keyingi qo'shig'ingizni ham eshitaylik, Bagirani. Jitcha. Bagira, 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 ты моя, моя гера, а ты моя, моя гера. Mas, bo'lgan so'zlarni ishlatyapti. So'kinyaptimi? Gera anaqa-yu. Mumkin emas. So'zlarni ham tushunmayapti ekanmiz, xo'sh, xato emas. Asli qayerdansiz, Nasafi? Asli Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridanman. Qashqadaryo shevasida bitta eshitaylik mana shu ashulani. Magira, ruschayu bu. Sheva bilan tilda farqi bor. O, qarang. Nima deyotgan? O'zingiz bilyapsizmi hozir? A, Magira, Magira deb Qashqadaryo shevasida aytib bering deyapti. Ruschanimi? Nimani? Inglizchani ham Qashqadaryo shevasida aytsa bo'ladi. Yo'q-ku. Bitta harakat qilib ko'rsin-chi, imkon beraylik, bola atay ko'tarilaman deb kel. Voy, sen inglizga gulbadanda aytmaydi deyotgandek bo'layapsan-da. Xolingizni qilyapsan. Tishdi. Suvchisiga zo'r olib kelsangiz kerak-ku. Olib kelaman. Kesora, savollar beraylik. Bitta harakat qilib ko'ring. Zo'r-zo'r savollar bormaydi, qolib ketyapti-da prosta. Yana chiydi-chiydi qo'shimchalar bilan bitta eshitaylik, iltimos. Ruscha so'zga. Bo'lgan oy, aktrisani bitta eshitaylik. Kesoramiz bari, bitta qiziq prosta. Hozir gitara bilan solamiz. Turib deforma etsinmi hozirga? Biz aktrisani ham so'zga to'g'ri kelmaydi-da. Yo, bitta harakat qilib ko'ring. Xayolingizda qilib turib to'g'ri kelmas ekan demasdan isbotlaymiz to'g'ri kelmasligini. Hop. Aktrisa, arıyorum aktrisa. Ey gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q tamam tezga. Qanday qadiga qo'shaman men, qarshi shiyman. Qarshida ham adabicha gaplashishar ekan. Ha. Yaxshi, mayli keyingi savolga o'tamiz unda. O'ting chiqqan. Gitara shartmasdan o'zasi. Men beraman, beraman. Sizning san'at yo'lidagi oliy maqsadingiz qanday? Oliy maqsadim yo'q ekan-a. O'zbek estradasini saboq qilib tez ishlatsam. Ha, o'ylanib qoldim. O'zi javob berish kerak. Asosiy maqsadim mana shu chet ellikdan masalan jahon mana shu O'zbekistonda ham mana shunaqa ashulachilar bor ekan yoki o'zbekcha ashulalar ham aytishar ekan shular degan narsani qo'limdan kelgancha ko'rsatib berish. Qo'lingizdan kelgancha ko'rsatib berish. Jahonga, butun dunyoga demoqchi. Butun dunyoga. Yaxshi maqsad, yaxshi maqsad. Yaxshi maqsad. Menga yoqdi. Hozirgi kunda yana o'sha aktrisadan keyingi yangi hit qilmoqchi bo'lgan qo'shig'ingiz bormi shu hozirgi kunda shunaqa planlar bormi? Bor. Agar sir bo'lmasa, bir ikki qator premyera qilib bera olasizmi? Yo'q, yo'q, uni qilib bera olmayman. Chunki o'zi mega hit shekilli ochilib ketib qoladi-da, temas. Ha, ikki qator o'g'irlab qo'yishlari mumkin. Lekin bu o'g'irlab qo'yish ham emas-u, anaqasi qolmaydi-da, qiz unisi ham hamma tomonlama to'g'ri kelmaydi-da. Ha, to'g'ri kelmaydi. Chunki u boshqacha tema shularda-ku. O'zi ikkita so'zini aytsam, o'zi odamlar anaqa qilib qoladi. Ha, bo'ldi, yaxshi, tushunarli. Hozirgi kunda mana sizni ko'rib boramiz, kuzatib boramiz. Siz milliy qo'shiqlarimizni cover qilib buzasiz, to'g'rimi? Bitta ikkita shunaqa qo'shiqlarni cover qilgansiz. Bizmaydi, o'zgartiradi. Ha, o'zgar bo'ldi, uzr kechiring. Boshqa tonaylik. Milliy qo'shiqlarimizni cover bitta shularni buzganman, o'shani ham buzar ekan u. Tan oldi-yu. Yo'q, bilgan edim. Bitta shularni o'zgartirganman, o'sha ham bo'ldi, o'shandan keyin men o'zimga o'zim so'z berganman, boshqa ashularni qilmayman. Cover qilmayman. Qilmayman. Lekin man cover qilish qobiliyatingizga misol uchun tan berganman. Mahoratingizga qoyil qolganman. O'zingiz uni cover g'oyasi o'zingizmisiz, muallif uni? Biz birinchidan fan nuqtai nazaridan qarasa, bu cover deyilmaydi man qilgan narsa. Nima deyiladi? Bu
o'sha musiqani matnidan foydalanilgan holda boshqa yangi ashula yaratganman. Ha, yangilat bo'lgandan keyin cover o'sha ashulani o'sha ashulani aytilsa, o'sha ashulani usullarida, ritmlarida o'zgartirib aytilsa, u cover hisoblanadi. Men vobshe u ashuladan ozgina narsani ham olmaganman, faqat matn olingan. Nimaga unda shunaqa gap-so'zlar chiqdi? U qo'shiqni avtorlari tomonidan shunaqa gaplar chiqdi, meni qo'shig'im aytmadigan. Ha, chunki ular shunda fan nuqtai nazaridan bilmaydi shunday shunday? Yo'q, ular ham biladi-da. Men agar ularni ashulasini cover qilganimda ular gapirmasdi. Men boshqa ashula qilgan, yangi ashula yaratganim uchun gapirgan. Hozirgi kunda yana qaysi bir hit ashulani o'zgartirib aytishni reja qilyapsiz? Qilmayman. Hech qachon qilmaysiz. Xobingizga tayandingiz. Tayantirishdimi yoki? Yo'q, o'z hech kim meni aniq qila olmaydi-yu, o'zim prosta bitta ashulani qilganim uchun o'zimni misolchun bagiralarni yozsam ham odamlar menga bu faqat birovlar ashulasini aytadi degan gap menga yoqmagani uchun men o'shandan keyin to'xtatganman bu narsani. Ha, endi bu yog'iga boshqalarni faqat o'zim yozaman. Bagirani. So'rayman, bo'ldi qilmayman dedi-yu. Bo'ldi, boshqa savol yo'q. Jigarlaringizni so'rayverib. Boshqa savol yo'q. Yo'q, qilmayman deyapti. Aytmaysiz ekan. Keyingi savol yo'q. Alisherga bering savol. Menda tugadi. Toping bir o'ylab toping Alisherga o'zingiz yaxshi. Ha, bo'l. O'zbek estrada qo'shiqchilik yo'nalishi bo'yicha kimlarni o'zingizga o'sha haqiqiy san'atkor deb tan ola olasiz? Siz uchun kim? Qaysi san'atkorimiz? O'sha birinchi navbatda Sheral Jo'rayev, Yulduz Usmonova. Endi san'atkorlar ko'p, lekin men o'zim siz tan oladiganingiz. Ha, o'zim tan oladiganim mana shular. Lekin boshqalarni ham tan olmayman, masalan, yaxshi kuchlilar bor. Kim? Chunki o'zbek musiqasi baribir kuchli hisoblanadi. Men bu narsani tan olaman. Yo'q, o'zbek musiqasi kuchli. O'zbek ashulachilari, xonandalarining orasida siz uchun eng birinchi o'rin Yulduz Usmonova, Sheral Jo'rayev. Qaysi birini qo'ygan bo'lasiz birinchi o'ringa? Yulduz Usmonova qo'ygan bo'lardim. Sheral Jo'rayev so'kkan uchunmi? Yo'q, uni uchun emas. Bari ikkalasi bir xil, agar faqat ozgina farq qilishi mumkin, men uchun Yulduz Usmonova. Yaxshi gaplar bo'lyapti, chin gapiraveringa. Endi bitta savol bor-da, ko'rinishingizga qarab-da. Qanaqa ovqatlar yoqadi sizga? Taom masalan. Qanaqa ovqatlar? Yaxshi ko'p, mazaqli bor, endi yeyapmiz. Pul birinchi navbatda. Osh baribir birinchi navbatda. Odam ham orzu qilgan narsasini aytadi-da bu. Yo'q. Nimaga? Misol uchun men chixanbili, xachapuri, mana shunaqa ovqatlarni yaxshi ko'raman, kam yeganim uchun. Senikini nima qizig'i bor? San'atkorga qiziqadi, tomoshabin. Senikini, senga nima? Gumba yeysanmi, nima yeysan? Endi men o'zim haqimni tanishtirsam, meni muxlisim bo'lmaydi. Sen mehmonmassan u. Nasabiy bu mehmon, nasabiyga beradi. Senga kim qiziqadi? Chichiz burger yeyman, yoki yeyman? O'g'il gapirni aytib o'tketsam. Endi chiqayotgan bo'lsang, birinchi savolni bo'lsa, yaxshi savollardan biri. Xo'p. Qaysi san'atkorlar sizga umuman yoqmaydi? Bir qo'shiq aytsam-da televizorda yoki qayerdadir eshitib qolsangiz asablaringiz buzilib ketadi. Mana sizningkini eshitsa ko'pchilik asabi buziladi-yu. Shunga o'xshagan. Ya, unaqa. Birinchidan unaqa san'atkor yo'q o'zi. Baribir hamma san'atkor ham kuchli hisoblanadi. Men siz borsiz-ku. Menga qo'shig'i yoqdi lekin. Yo'q, men xolasiz kommentariyalaringizni o'qib beraman. 150 ta kommentdan 250 tasi edi. Degan sinaylikda. Edi. Ko'rsatib bering. Ko'rsatib bering. Boshqa savolga o'tavering, isbotlash shart emas. Yo'q, men kecha ijtimoiy tarmoqlarimizga Nasafiy bizni mehmonimiz bo'ladi deganimda savollar yo'llangan muxlislar tomonidan. O'sha savollar ketma-ketligini agar qarshi bo'lmasangiz o'qib beraman. San'atni tark etsin shu bola. O, kayfiyatini tushirib yuborasiz bo'ldi. Nimaga ismingiz? Meni asabim buzilib ketyapti sen o'qigan narsa. Yaxshi bo'lmasa nima qilay? O'qimay qo'yaman. Yo'q, men eng yaxshilarini o'qiyapman. Bo'ldi, o'qimayman. Hoz bo'ldi, hoz tugatmadim. Agar bo'lmadi, o'qimadim. Yo, aka, hoz. Bir minut, mayli. Asabiymi, nima edi? Nafasiymi? Xopizi, nima edi? Nasafiy. Nasafiy. Shunday aytdilar bo'lmasangiz, ovoz chiqmay qolgan bo'lsa-da, xudo saqlasin. Qaysi kasbni boshlab yuborardingiz? Shunday to'xtatib, san'atni. Qaysi kasbga o'zingizni urardingiz? Axborotda burchakda turardi. Shunaqa qandaymi? Ha, yo'q. Unaqa savollar bermang, Alisherga bir yaxshisan men, Alisherga sizga ishonaman. Bitta, shunga eshitib bering, bitta o'zim uchun. Sizga ishonaman, Abbosga ishonaman. Ha, siz hozir gitara chalasiz, sizni ko'rdim. Hamma instrument chalaman. Yo'q. Eshityapsizmi? Bitta chalib bering. Qaysi? Shunday chalib bering. Hammasi bittada chalib.
Çöldek. Ne mi o? Başka asbab yok gitaradan başka. Çöldek çöldü. Ne mi o? Ne mi o? Bilesin mi? Güzel mi bilmesin mi? Hayır, fşşt. Öyle değil mi? Ne ya? Ha yok, bu yan sana. Şişteyim mi? Hani? Kim? Bir yakını mı dediniz? Olarak gençiz. Madde şey mi? Hakiki sanatçı olarak yani. Yok yani. Şuna ki müzikler var ki. Çöldek değil mi? Beni çoldu mu? Geçer ya vaktim bu oldu ama çi. Beşi kırıp oldu. Onun özümge özümge dua. Tüketen, tüketen. Mira nima bo'layotgan bilmayapman. Senariy da ber. De nasafi to'ylarga necha pulga yuradi? Da. Shuni ochig'ini aytding. Rostdan-ku. O'zim ham qiziqib qoldim. Nima bo'lsa bo'ldi. Tavakkal 100 qo'shib aytaverasiz. Davo, telefon qilgan odamcha tushiradi-ku. Ertaga men hozir aytsa, o'sha narxda qolishingiz kerak. Mendan so'rab olishadi keyin. Toshkent shahar o'ziga 1.300 dollar. Birovda deganda endi nechta shunda aytasiz kirib 5-6 tashib aytaman. 5-6. Hammasi o'z tashuvlar. Agar rosa muxlisingiz bo'lsa 100 ga borib berasizmi? Ashaddiy muxlisingiz bo'lsa. Endi u vaziyatga qaraladi-da. Bo'sh bo'lsangiz 100 ga borib berasizmi? Gaplashinadi-da. Tekingachi. Sharoiti bo'lmasa, rostdan siz muxlisingiz bo'lsa, viloyatga ham borib bera olasizmi? Qo'y qoldi. Birovga nechta qo'shiq aytasiz? 5-6 tashkil etaman. O'z ikki tashkilingiz bor. Hozir birovlarnikini aytmayman, bo'ldi qildim deb aytdingizmi? Hop, birovlarniki qanaqa ma'noda? Men birovlarnikini boshqa ashular qilmayman dedim. Ha, birovlarnikini boshqa ashular qilmayman. Qilmayman, ha, aytib chiqmayman. Ha, sher qilib aytasizmi hozir to'yda? Yo'q. Kecha kelgan bo'l deb, ha? Ez deyman, nasafin uring bitta. Hali sherga bitta sol yaxshi gitara. Chimiz tupurib oling bitta. Biroz mumkin. Meni yasam bitta. Chiqib ketgan. Yo'qotinglar, bo'ldi, yo'qotinglarmi? Qachon san'atni tark etasiz? Muddati bormi? Men 40 yoshga kirganimda chiqib ketaman san'atdan, misol. Bilmayman-da, vaqt ko'rsatdi. Taxmin bo'ladi odam, masalan, bu boshliq men bo'ladi. Kim men bunda tashlab ketaman deydi. Kim bilmaydi qachon tashlab ketishini. Demak, daromad yaxshi shunda qolmoqchisiz. Dalish. 50 ga kirgandan keyin meni bagira deb. Daromad uchun emas, men o'zimni maqsadlarimga erishgan paytimda to'xtatishim. Ha, shularni to'xtatib, sizlarni muzikantga o'tib ketaverasiz. Yaxshi variant qilsangiz. Qani biznesda bu ham. Mayli, keyingi savolga o'tamiz. Nasafiy nimadan qo'rqadi? Itdan qo'rqsa kerak. Kulo pozobon, minni qo'yib yuboradi. Hech narsadan qo'rqmayman, chunki hamma narsa topiladi baribir. Mendan qo'rqasizmi? Yo'q. Qo'rqmaysizmi mendan? Yo'q. Bir yil birskasizmi? Ha. Hozir shu kerak menda hozir. Qo'rqmayman deyapti. Turing. O'tiring. O'tir. Turing. O'tir, chekamayapsan. Sharmanda qilasan. Sen boshqa san'atdan kerak deb tushunyapsanmi? Yo'q, ha, ko'rsatuvni bo'lmasa. Qo'rqmayman deyapti. Ha, o'tir, keyin gaplashasan sen chiqqandan keyin. Ha. Yo, isbotda, isbot xalq ko'rsin, butun xalq. Qani qo'rqmaysizmi uchun? Ko'raylik. Qahramonlar chiqib o'rgandi, qarang. Bor, yek, chiq. Bo'l, haylashamiz. Bu bo'lmadi bu. Xafa bo'lmaysiz, asabiy bu anaqa sal ketgan. Ha, nasafiy. Uzr. Asabiy menman deydi. Bitta shartimiz bor, kelamiz hozir bir o'yin o'ynaymiz. Agar o'yinda yutsangiz, sovg'amiz bor, beramiz. Agar yutqizsangiz, sovg'amiz bor, iloji yo'q beramiz, chunki homiy qilib bergan, reklama qilish kerak. Va, beramiz agar sovg'ani. Shu o'ynamasdan berib qo'ying. Qiynalib olsin. Javob sovg'a ham qarab qolgan bolaga o'xshamayapti. Oppo bo'lasmi shunda? Kasim shimi oqligi, nima aloqasi bor? Hozir o'yin o'ynaysizlarmi shunda? Ha. Ko'rishamiz akalar. Bugun xizmat o'sa shu yerda mana. Ya, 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 qo'y. Yaxshi bo'lyapti. Ya, qo'y. Yaxshi bo'ldi. Qanaqa yaxshi bo'ladi? Yaxshi. Narvali boshlovchilardan bittasi edi. Yaxshi bo'ldim. Bor chiqib ket, yuziga o'zi savol berib o'zi bilan gaplashdi. Yaxshi bo'ldim, zo'r bo'ldimi? Ha, yaxshi. Bo'ldi. Bu tez-tez o'yna, o'yin o'yna degan ko'rsatuvmi bu? Keling. Chertishdan. Zo'r chertaman. Ha, yutqizsam sovg'a beradi, sovg'a beramiz deysiz. Ha, yutqizsangiz beraman, yutsangiz ham beraman. Sovg'a mo'noqda. Homiydan. Men mana homiy. Kelling joydamiz. Bor Alisher ekan, chaqiringlar. Hazillashyapman. Aziz do'stlar, nasafiy janoblari bizning mehmonimiz. Hozir biz siz bilan bir ajoyib o'yin o'ynaymiz. Mana bu pufak. Buni mana bu yerdan ushlab olasiz, mana belgisi bor. Men sizga 10 ta savol beraman. 10 ta savolga qanchalik tez javob bersangiz, pufakning ishi to'xtaydi. Agar siz 10 ta savolga javob berib ulgurmasangiz, pufak yoriladi. Tushundingizmi?
Barcha savollarning javobi raqam bilan iborat. Agar siz to'g'ri raqamga, to'g'ri raqamdan past raqam aytsangiz, men balandroq, balandroq deyman, balanga ko'tarasiz. Agar to'g'ri raqamdan tepaga o'tib ketib qolsangiz, pastroq, pastroq deyman, pastga tushib to'g'ri raqamni topishingiz kerak. To'g'ri sonni, to'g'ri javobni topishingiz kerak. Tushundingizmi? Har bir savolni javobini topishingiz shart. Tayyormisiz? Diqqat! Boshladik. Birinchi savol: Toshkent teleminorasining uzunligi qancha? Bilmayman. Toping, toping qancha? Teleminoraning uzunligi. Taxminan bo'lsam ayting. Men o'zi yorilib bo'ladi. Yo'q, taxminan bo'lsam ayting. Taxminan 250. Yo'q, teparoq, teparoq. Tez, teparoq. 300. Yo'q, teparoq, yana. Yo'q, pastroq. 350. Yana pastroq, teparoq. 251. Teparoq. 252. Teparoq. 251. Yo'q, sal teparoq. 256. Yana dadilroq. Ya, dadilroq. 258. Dadilroq. 259. Dadilroq. 400. Yo'q, pastroq. Buyurdim, ha? Yo'q. 359. 375 metr. Amur Temurni tug'ilgan yili qachon? Amur Temur tug'ilgan yili, va. Voy! Amur Temurni tug'ilgan yili qachon? Ayting. Ayting. Bilmayman, to'g'risi. Amur Temur bobomizning tug'ilgan yilini bilmaysizmi? Yo'q. 1300 qancha? 1300 qancha? Yordam beraman. 1306. Yo'q. 4. Yo'q. 5. Teparoq. 1330 qancha? 1336. Toppa to'g'ri. Alisher Navoiy nechanchi yil tug'ilgan? Alisher Navoiy 1441. Toppa to'g'ri. 2008 yilga necha yil bo'ldi? 2008 yilga 13 yil. Toppa to'g'ri. O'zbekiston mustaqilligiga necha yil bo'ldi? 24. Ha? Necha yil? 23. Mana. 23. 30. 30 yil. Toppa to'g'ri. Zo'rtova necha yoshda? Toppa to'g'ri, 3 yoshda. O'zbekiston davlat bayrog'i nechanchi yil qabul qilingan? 1991 yil. 92. Yo'q, ha? 92. Toppa to'g'ri. Mini futbolda bir jamoada necha kishi to'p suradi? 7ta kishi. Ha? 8ta, 6ta. Mini futbol. 6ta. Pasroq. 5ta. Toppa to'g'ri. O'rta Osiyoda nechta davlat kiradi? O'rta Osiyoga nechta davlat kiradi? Bilmayman, ona. O'rta Osiyoda 5tami? 6ta. Ana javob. 5ta. Toppa to'g'ri. 1dan 100 gacha bo'lgan raqamlar ichida 2ta bir xil raqam yonma-yon kelgan raqamlarni sanang. Nima? 1dan 100 gacha bo'lgan sonlar ichida 2ta raqam yonma-yon keladigan sonlarni sanang. 2ta raqam yonma-yon keladigan. Ha. 6 7. Yo'q, 2ta raqam juft keladigan sonlarni. Tushun bilmadim mana. 66 55 shunga o'xshash. Boshdan sanashni boshlang. Ketdi, tezlashamiz. Necha 66? 2ta bir xil raqam yonma-yon keladigan raqamlar. Ha, 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99. Ha. Nechi gacha dediz? Nechi gacha? Qulog'ini eshitmay qoldi bittas. 110-chi savolga to'g'ri javob bilan afsuski yutqazdingiz. Oxirgisini topudingiz. Deyarli topudingiz, lekin nechi savol yaxshi eshitmay qoldim-da. Savol xayol sharda emas, savolda bo'lishi kerak-da. Nasafiy janoblari, siz o'yinimizda afsuski yutqizdingiz desa ham bo'ladi, yutdingiz desa ham bo'ladi. Qalay, shartimiz yoqdimi sizga? O'sha o'z savol nima dediz? Nechigacha dediz? O'z o'sha oxirgi savol. 1dan 100 gacha bo'lgan raqamlar ichida 2ta bir xil raqam yon. Tikarona bro. Ne, tikarona bro. Ha, yaxshi. 1dan 100 gacha bo'lgan raqamlar ichida 2ta bir xil raqam yonma-yon keladigan sonlar qaysilar? 1dan nechigacha dediz? Tikarangroq bro. Yo. 1dan 100 gacha bo'lgan raqamlar ichida. Ha, bo'ldi, YouTube bo'lmadimi? Ha, yutdingiz. 9 dami? Ay, 99 nechigacha dedingiz dedingizki, bang aytdi. Xo'p, YouTube bo'lganman dedingiz. 99 da. Ha, to'g'ri. Endi davomida gapirganingiz uchun men stop demadim-da. Men 111 ham demoqchisiz deb o'yladim. Ha, bo'ldi, choyxona qitishadi. Alisher aka bo'ldi, xayrlashdi yozinglar. Xayrlashdi bo'ldi. Ha, bo'ldi, xayrlashdi. O'yna bo'ldimi? Ha, o'yna bo'ldi, bir shlyankada gaz chiqardim, nimadir bo'ldi. Mazza qildingizmi? Oshxonadagi gazni sug'urib ketdi. Yo, yengil yelpi o'yinlari bor ukamiz. Qiziqadi. Hozir ko'rsatuvda eng qiziq joyi shu joy. To'g'rimi? Xo'p, xayrlashamiz. Xayrlashib yozing. Sovg'a berdingizmi? Yo, bering sovg'asini. Mana hozir. Bering sovg'a. Komediya ham reklama qilib yuboras. Print kifus. Kattalar gapirganda xo'p deb qiladi. Minnati bilan ekan-a? Ha.
Aziz dostlar, bana bugünkü ko'rsatuvimiz mehmoni Nasafiy janoblari bo'ldilar. Bizni hamkorimiz Brand Gift UZ savdo belgisidan ajoyib sovg'a. Ochib ko'rsam bo'ladimi? Hali. Vo! Zoru. Hali. Yoqdimi o'zingizga? Nima bu? O'zini rasmi. Bu yostiq. Qani qo'yish rasmingiz? Qani? Rasm gali birinchi variantini qilmayapsizlar. Ema, menga bunday yursa yaxshi ekan. O'zingiz ko'r, kech kun qo'rqib ketmaysiz-da. Bunday qilib uxlaring. Zo'r, ajoyib. Ya bo'lishi mumkin emas, Brand Gift UZ'ga rahmat. Men aytaman, rahmat sizmas. Ko'rsatib bizga-yu. To'xtang, xayrlashamiz. Qani? Barchaga sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Hamma shilarga omad tilab qolaman. Xayr sog' bo'linglar, rahmat. Aziz do'stlar, shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi ko'rsatuvimizni mehmoni Nasafiy janoblari bo'ldi. Nasafiy, sizni ijodlaringizga omad tilaymiz. Ko'rsatuvimiz haqida umumiy fikrlarni aytib o'tsangiz. Ko'rsatuv yaxshi, qiziqarli, noodatiy ko'rsatuv. Ko'rsatuv sizga yoqdi? Yoqdi, albatta. Ha, bizni hazillarimizga qaysidir joylari sizni tarbiyangizga to'g'ri kelmaydigan joylari bo'lgan bo'lsa, biz sizdan uzr so'raymiz. Bular barchasi. Nima uzr so'raysiz? Hech qanaqa hazil emas bu. Bor gap, hamma gap haqiqat va ro'y rost bo'ldi menimcha. Yo'q, hazil bo'ldi aka o'zi. Nimasi hazil bo'ladi? Hazil qildik-ku. Hazillashdingmi siz bilan? Bilmadim. Hazillashdingmi yo'qmi? Bir soat o'tirib hazillashib o'tirdingmi? Hazil. Boshqa joyga borsak bo'lardi hazillashgan. Abbos, jiddiy ko'rsatuv bu, qanaqa hazil? Alisher aka, xayrlashing yo bir-biriga nima deying? Hech qanaqa hazil yo'q bo'ldi. Aziz do'stlar, keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Eslatib o'tamiz, bizda xomiy yo'q. Ko'rsatuv nomi chi? Voydot intervyu dasturi. Xayr, salomat bo'ling. Xayr. Turing. Oy. So'mka soling. Ichiga soling. Sog'ingiz. Sizga nima? Hazirlashamiz, Nasafiy bizni do'stimiz. Yolg'on gapirdim, rozi bo'lasiz. Iltimos, keyingi safarda normalroq san'atkor chaqiraylik. Keyingi safar siz ham bo'lmaysiz, san'atkor emas, siz ham bo'lmaysiz. Sizga gapirganim yo'q, alyo.